Bugün sizler bilan o'rtoqlar 75 bin dolarga 2 qavatli 5 xonadan iborat uyimizni ko'rsatib beramiz. Marhamat, mahallamizdan ko'rishingiz mumkin. 2 ta bir xil yonma-yon proyekt qurilgan. Sergeli tumani yuqori Darxon mahallasida joylashgan. Sergeli mashina bozoriga yetmasdan o'ng tarafdan svetofordan adashmasam shu 809 metr mana shu uyimizgacha bo'lgan masofa. Kelinglar endi ichkarini ko'ramiz. Qani bismillahirrohmanirrohim. Kiruvurish hovlimizda bo'ldi. Bitta avtomobil qo'yish uchun joyi bor. Xo'p, planirovkasini ko'ramiz. Uyga kirganimizda bu yoqdan 2-chi qavatga chiqilyapti va xonalarga bo'lib ajratib qo'yilgan. Birinchi mana bu xonadan boshlaymiz. 1-chi qavat uchun umumiy yuvinish xonalari, hojatxonalar bo'ladi va mana bu yoqda bitta kattagina mehmonxonamiz bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Bu yoq tarafda oshxonamiz va oshxonamizni mana bir tarafida havo aylanish uchun kichkinagina bir orqa hovli qoldirib ketilgan. Bu juda yaxshi o'ylangan. Oshxonada baribir ovqatni hidi chiqadi. Bu yoqda mana bitta yotoqxonamiz. Marhamat. Endi tepaga chiqamiz. Binoning umumiy kvadraturasi 180 kvadrat metr bo'ldi. 1-chi qavati 90, 2-chi qavati 90. Endi 2-chi qavatga chiqqanda mana bu yoqdan 2-chi qavat uchun umumiy yuvinish xonasini ko'ramiz va o'ng qo'limizda ota-onalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. Bu yotoqxonaning ichida alohida yuvinish xonasi bor. Navbatdagi xonalar bu mana bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona. Bu birinchisi bo'ldi va mana bu ikkinchisi. Ko'rib turganingizdek, uyimizda kompaktni 1-3 sotuvli maydonga mana shunaqa 2 qavatli 5 xonadan iborat uy qurilgan. 75 ming dollar so'ralyapti. Yonidagi proyektini bitta dona farqi, uni tagida podvalda bitta xonasi bor. Uy egalarini raqamini video ostida qoldiramiz. Yana qo'shimcha ma'lumotlarni bemalol telefon qilib olasizlar. Sergeli tumani yuqori Darxon mahallasida joylashgan.